Narkomaniya va narkobiznesga qarshi kurash xalqaro assotsiatsiyasining ma'lumotlariga qaraganda, bugungi kunda giyohvand erkaklarning o'rtacha yoshi 31, ayollarniki esa 28 ni tashkil qiladi. Ularning 77% 39 yoshdan katta bo'lmagan shaxslar bo'lib, yarmidan ko'prog'i 15-19 yoshli o'smirlardir. Agar ahvol shundayligicha qoladigan bo'lsa, dunyo miqyosida ularning umumiy soni yaqin orada 2 barobar oshish xavfi bor. Mutaxassislarning tahliliga ko'ra, giyohvandlik yuqori asab tizimini qo'zg'atib, ishdan chiqargach insonning ruhiy va jismoniy salomatligiga putur yetkazadi. Shuningdek, organizmdagi moddalar almashinuvi jarayoni buziladi va oxir-oqibat butun vujud zaharlanadi. Bora-bora inson organizmi bunday moddalarni iste'mol qilmasa, qisman yoki butunlay ishdan chiqadi. Ayrim uyqu keltiruvchi va tinchlantiruvchi vositalar, shuningdek, hech bir zarari yo'q hisoblanuvchi ayrim dori vositalari ham giyohvandlikka yo'l ochib berishi mumkin. Shuning uchun gohida uyqusizlikdan qiynalib, bunday vositalarni o'z holicha qabul qiluvchilar orasida dori-darmon giyohvandligi deb ataluvchi holatning mavjudligi aniqlangan. Afsuski, bunday giyohvandlik ham inson sog'ligini butkul izdan chiqaradi. Aniqrog'i, bunday dorilarga xuddi chekish yoki ichishga o'xshab o'rganib qolinsa, oqibatda undan qutulish juda qiyin kechadi. Tinchdan turuvchi dori vositalari dorixonalarda qay tartibda sotiladi? Assalomu alaykum. Psixotrop dori vositalar sotiladimi? Bizda psixotrop dorilar sotilmaydi, u narsa taqiqlangan ekan. Da. O'zi umuman sotilmaydi, faqat tekshiruv kelganda yoki bu kabi jarayonlarda bunaqa javob berilmaydi. Nega? Qanaqa ma'noda? Yo'q, bizda o'zi umuman narsalar sotilmaydi. Ba'zi aptekalarda dorixonalarda ko'ryapmiz, juda ham avj olib ketganda. Buni tushunasiz. Bunga sabab nima? Endi u o'sha narsaga o'rgangan, menimcha. O'sha dorixonalarda sotishdi. Da. O'zingiz buni umuman iste'mol qiladiganlarga qanaqa munosabat bildirasiz? U hayotini kelajagi bo'lmaydi-ku, keyingi hayotini. Da, undan ko'ra to'g'ri yurib ishlarsa iste'mol qilmagan yaxshi, sotilmagan yaxshi. Birovni hayotiga chek qo'ygandan ko'ra unaqa narsani sotmagan yaxshi. Retsept bo'yicha sotiladi. Retseptsiz kelgan mijozga berilmaydi. Tushunarli. Aslida retsept bilan beriladigan qanaqa psixotrop turdagi dori vositalari bor? Retsept bilan beriladiganlar. Bor, Bamilan bor. Modis. Demak, bu dori psixotrop bo'lib, lekin retsept bilan beriladi. Retseptsiz umuman bermaysizlar. Yo'q. Retsept bilan kelganda ham qanaqa tartibda beriladi? Qanaqa tartiblari bor uning o'zi? Bilmaysiz. Aman retsept bilan beriladi bo'lsa-ku, retsept bilan kelgan mijozda u retsept kim tomonidan berilgan va qanaqa shtamlar, qanaqa pechatlar bo'lishi kerak? Misol uchun, men ham retsept yozib berishim kerak-da, vrach yozib berishim mumkin-da, vrach sifatida. Shu dorilarni olib kelib turib. O'sha retseptni ham siz bera olasizmi? Retsept qanaqa turib tekshirasizlar buni asosliligini? Haqiqatda tegishli o'sha berilgan joyda pechati bo'ladi. Shuni so'rayapman. Psixotrop dori vositalari sotiladimi? Retsept bilan faqat sotamiz. Pechatni retsept bo'lsa. Demak, buni tartibi, ya'ni berilgan, olib kelingan retseptda berilayotgan shifoxonani va tavsiya etayotgan vrach. Vrach nomeri bo'ladi, vrachni ism familiyasi bo'ladi. Shunga qarab beramiz. Bir xil vaziyatda bu retsept soxtalashtirish holatlari ham kuzatiladimi? Yo'q. Unaqa bo'lmaydi. Faqat pechatni o'zimiz bilamiz, taniymiz unaqa retseptlarni. Ajrata olamiz. Siz farmakologik ma'lumotingiz bor? Bor. Qayerda o'qiyapsiz? Birinchi respublikasi meditsinskiy kollej. Farmatsevtika yo'nalishi. Farmatsevtika yo'nalishi. Tushunarli. Demak, sizlarda psixotrop dori vositalari faqat retsept bilan sotiladi. Retsept bilan sotiladi. Retseptsiz holatda sotiladi. Yo'q. Yo'q. Javobgarligi bor. O'zi psixotrop dori vositalaridan qanaqalarini bilasiz? Qanaqalar sizda bor? Mavjud bo'lganlar. Karmazepin. Ko'pro solinadigan narsa karmazepin shu rayonda. Vazifasi nima uni? Uni vazifasi miyani karaq qilib qo'yadi. Shunaqa xususiyati bor-da. Kasalligi u uspokoitsini. Lichni uspokoitsini nasu. Tinchlantiruvchi. Tinchlantiruvchi narsa.
Tan olish kerak, dunyoning rivojlangan mamlakatlarida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalar bilan bog'liq jinoyatlarga qarshi kurashga alohida e'tibor qaratilgan. Shu ma'noda davlatimiz tomonidan ham mamlakatimizda bunday illatning oldini olish hamda unga qarshi kurash borasida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Jamoatchilik ham bu illatga o'z munosabatini bildirmoqda. Psixotrop dori vositalari, qolaversa narkotik moddalarni sotadiganligiga va uni iste'mol qiladiganligiga qanaqa munosabat bildirasiz? Sotadigan, o'shani iste'mol qiladiganligiga hammasiga salbiy munosabat beramiz. Statistikaga qaraydigan bo'lsak, bu dorini iste'mol qiluvchilar asosan yosh ekan, yoshlar orasida ommalashib ketgan. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Asosan ota-onalar sabab. Bolalarni yoshligidan tarbiyasi buzilgan. Ularni vaqtida tekshirib nima bilan shug'ullanayotganligi to'g'risida ota-onalar bo'sh qolib qo'yishgan. Shu sabab bilan. Umuman bu yomon narsa, yomon odat, sog'liqqa, kelajak hayotga qattiq zarari bor. Deb aytaman, iloji boricha bu narsadan uzoq yurish kerak. Qabul qilish kerak emas. Endi davlatimiz tomonidan chiqarib qo'yilgan qonun-qoidalar bor. Endi men ani bilmayman, o'sha qonun-qoidalar bo'yicha jazolash kerak bilan. Yomon munosabat. Iloji bo'lsa umuman unaqani ichishmasin ham, olishmasin ham aptekalardan. Yoshlarni buzadigan shu. Yaxshilab jazolash kerak lekin bularni. Og'ir jazo berish kerak. Chunki yoshlarimiz buzilib ketyapti hozir. Ko'ryapsiz-ku. Ota-onalar juda be'tibor bo'ldi. Chunki hamma ishlaydi. Yoshlar o'z holi chiqib ketyapti hozir. Ikkinchidan to'qlikka sho'xlik-ku-ka bu. Iloji boricha iste'mol qilmaslikki buni O'zbekiston bo'yicha tarqalishini oldini olishga maslahat beraman. 2000-yilning 31-iyulida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining narkotik vositalar, psixotrop moddalar va prekursorlarni O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kirish, olib chiqish va respublika hududidan olib o'tishni tartibga solishni ko'zda tutuvchi nizomi tasdiqlandi. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasi huzurida narkotik vositalar aylanmasini nazorat qiluvchi davlat komissiyasi tuzilib, Milliy axborot tahlil markazi ishga tushirildi va unga barcha ma'lumotlarni to'plash, to'la tahlil etish hamda zarurat tug'ilganda ularni kerakli idoralarga, jumladan xalqaro tashkilotlarga taqdim etish vazifasi yuklatildi. Huquq-tartibot idoralari tomonidan giyohvandlik moddalari va psixotrop dori vositalari noqonuniy aylanmasining oldini olishga oid tadbirlar davom ettirilmoqda. Navbatdagi holatda Telegram tarmog'i orqali psixotrop dori vositalari sotish bilan bog'liq jinoyat ishi ochildi. Internetda ish qidiradilar. Internetda saytga ish qidirib kirib, Alex degan odam bilan gaplashib qoladilar internet orqali. Keyin odam bu odamga ish taklif qiladi, ya'ni noqonuniy narsa bor, shuni sotish kerak deb ish taklif qiladi. Bular nima ish ekan deydilar. Xullas kalom, o'sha Alex degan odamdan chekka olib, narkotikka olib, 10 o'ramda chekka olib, bular Toshkentdagi turli joylarga olib borib ko'mib, o'sha joyiga lokatsiya uraldi. Ya'ni o'sha fuqarolar kimgadir sotmoqchi bo'lsa, o'sha fuqaroni pulni olgandan keyin u odamga Telegramdan lokatsiya tashib beriladi, borib o'sha yerdan o'zini molini oladi. Bu odam endi ishsizlik uchun, bu gapi bo'yicha ishsizlik uchun, boshqalik uchun shu narsaga kirib qolgan. Endi yoshi juda 2002-yil juda yosh bola. Toshkent viloyatida tug'ilgan, uylanmagan, ishsiz. Endigina 19 yoshga kirgan o'smir internet orqali ish izlab shu jinoyatga aralashib qolgan. 2020-yil 10 avgust kunlarida ish qidirib OLX saytiga kirgandim. OLX saytiga. OLX saytiga kirgandim. Bu yerdan ofitsiantlik ishini topdim. Bu e'lon bo'yicha Alex nomli profilga yozishim kerak Telegram orqali. Telegram orqali Alex nomli profilga yozganimda menga ofitsiantlik ishi yo'qligini, noqonuniy ish borligini aytdi. Haftasiga $300 $500 topishim mumkinligini aytdi. Shundan keyin men bu ishga rozi bo'ldim, nima qilishim kerakligini so'radim. Menga senga bergan narsalarimni yashirib, shaharni har xil joylariga, hech kim ko'rmagan joylarga yashirib, geolokatsiyasini rasman olib jo'natasan dedi. Xo'p, dedim, keyin 14 avgust kuni menga geolokatsiya tashlab berdi. Bu manzil bo'yicha borganimda Hamid Olimjon metro yaqin bekat yaqinidagi Dovlan orasidagi daraxt deyib turib ichida edi. 5 dona qizil izolentaga o'ralgan
kichkina narsalarni oldim. Keyin narsalarni shahar har xil joylariga bekitib chiqib, geolokatsiyasini Aleksandr Provolga tashlab yubordim. Unga birinchi ishi uchun yaxshigina haq to'langan. Bir hafta ishlagandan keyin hisob-kitob qilishini aytdi. Haftada 66 dona tarqatganligimni $300 ishlaganimni aytdi. Ish beruvchi ushbu pullarni yigitning onasi plastik kartasiga tushirib bergan. Sudlanuvchining so'zlariga ko'ra, olingan va berkitilgan narsalarning ichida nima borligini bilmagan. Giyohvand moddasi ekanligini bilmaganman. Menga u giyohvand moddasi deb aytmagan. Menga ichki ishlar xodimlari ushalgan vaqtimda bu narsani ochib ko'rsatgandan keyin bu narsalar giyohvand moddasi ekanligini bilganman. 9 kun davom etgan kelishuv bo'yicha ishlar mobaynida sudlanuvchi shaxsi noma'lum bo'lgan Alexning topshiriqlarini bajarib kelgan. Oxir-oqibat huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan sirli ahdlashuv fosh etilgan. O'g'lining jinoiy ish bilan shug'ullanayotganidan onaning xabari bo'lmagan. Unda o'qidi, o'qishga ish topdim, oyadida menga. Oy ish topdim dedi. Akasi bilan ikkinchi o'g'lim bilan ustachilikda borib kelib yurardi. Keyin shu bilan ish topdim dedi. Keyin qanaqa ish ekan dedim. Sen qachondir bir hafta dedi, mashi oy oxirgacha dedi, anaqada yuraman dedi. Keyingi oy boshida dedi, dokument topshiraman dedi. Keyin shu bilan dedi, pul ol, ana qilaman dedi shu berishiga dedi. Men aytdim, qanaqa ishxona ekan dedim, bolam armiyaga borishing kerak, armiyaga pul yig'ish kerak dedim, armiyani to'g'irlashing kerak dedim. Sen qiladigan ishlaring ko'p, lekin o'qishga topshirdi u. O'qishga topshirdi. O'qishga kira olmadi. Qozog'istonga o'qishga kirgizing, ona mana dedi menga. Men aytdim, bolam seni dedim, Qozog'istonga jo'nata olmayman. To'g'risi men o'zim hamshiraman, lekin bu giyohvand modda to'g'risida umuman oilamiz unaqa gap bo'lmagan. Chunki hozir yomon ayollar borligini bilaman-da, o'shaning uchun aytdim, sen chiroylisan bolam, Qozog'istonga jo'nata olmayman. Bitta yarimta ilintirib olib qolsa, sani nima qilaman? Sen oldimda bo'lasan bolam. Shu yerda akalaringni ishlasang dedim, boshqa qilsang dedim, o'qiysan dedim. Lekin davlat deb, uchta o'g'lim bor. Kenja toyim. Shu shunaqa tarbiya berganman, buni bir ko'zlab qatta qilganman. O'zimiz ham eshitib xafa bo'ldik, akalar ham xafa bo'ldi. Mahallada bosh ko'tarib yuraman deb chiqdim o'zim. O'zimni ana qildim. Mahalla komissiyasiga aytsam, men bolani bilardim, adashgandir, unaqa uyalmang, nega uyalasiz? Oylab yillab qiladigan narsa bor deb tushuntirdi-da meni. Mahalla komissiyasiga kirdim, deb aytdim, shunaqa bo'lib qoldi Rustam aka dedim, uyalmayman dedim, ko'chaga yurishga dedim. Boshimni ko'tarib yurishga uyaldim, to'g'risi akalar ham uyaldi. Biz bunaqa darajada bo'ladi deb o'ylamadik. Akalar ham. Endi 3 oy o'tdi, 3 oy o'zimga aniq hech kimni boshiga solmasin. Har kuni ko'cha qarayman, har kuni yo'l qarayman. Buni ham tashvishimanman. Balki yordam bo'ladi deb qilgan edim. Onaning aytishicha, pul ishlatilmay turgan plastikka tushirilgan. Shu bois ham g'aflatda qolgan. Men plastik bo'lganda unda anaqa yo'q-ku, qumo ishlamagan ekan, unda yo'q, faqat qumoda bor klikim. Bo'lmasa agar ishlab turganda klikimga pul tushsa, men bu pul qayerdan keldi deb so'rardim-ku. Ishlamagan ekan, faqat qumoda klikim bor. U ishlamayapti qachondan beri. O'shaning uchun deb o'yladim-da, men buni har kun uyda bo'ldi bu. Ertalab ketadi, kechqurun keladi. Men uyda bordim. Ishga borasanmidim? O'sha bir kun qolganda ham akasiga aytdim. Ay bolam dedim, akangni tekshirib qo'ygin dedim. Oyi ish topdim. Oldindan pul to'ladi deb aytdi dedi, 500 deb aytdi dedi akasiga deb. Shunaqa dedi. Aytdim, qanaqa ishxona ekan oldindan oylik to'laydigan bolam dedim. Oylikni hozir berib qo'ysang, o'sha oylikka yana bir oy ishlaysan dedim. Qanaqa ishxona ekan dedim deb qo'ydim, lekin akalarga aytdim shunaqa deb. Ukani tekshirgin deb. Pul topish ilinjida jinoyatga qo'l urgan o'smir endilikda afsusda. Imkon berishlarini so'rayman. Boshqa bu ish qaytarmayman. Kelajakda o'qib, oilamga, yurtimga foydasi tegadigan odam bo'lishga va'da beraman. Sud jinoiy ishni atroflicha o'rganib chiqib hukm qildi. Sud hukmi o'qib eshitiladi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Toshkent shahar jinoyatchilar bo'yicha Chinozor tuman sudi binosida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasining 5-qismida ayblangan jinoyatchini ko'rib chiqib, sud hukm qiladi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismidan shu kodeksning 273-moddasi 3-qismi B bandiga qayta kvalifikatsiya qilinsin va unga shu moddaga Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab
5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni umumiy tartibda o'tilgan koloniyada o'tash belgilansin. Jazoni o'tash muddati u qamoqqa olingan kundan boshlab hisoblansin. Ko'rinib turibdiki, g'arazli niyatlarini amalga oshirish uchun sodda insonlardan foydalanganlarga hech nimaning farqi yo'q. Ular o'z manfaati yo'lida ishonuvchan yoshlarni qurbon qilishga tayyor. Shunday ekan, ogohlikni unutmaslik, doimo hushyor bo'lish, noqonuniy moddalar savdosidan yiroq yurish g'oyatda zarur. Ki ayrim kimsalar tomonidan bu turdagi ajal og'usini arzimagan pul evaziga yashirincha chegaradan olib o'tishga urinishlar hali hanuz uchrab turibdi. Bunday holatlarning oldini olish esa Milliy xavfsizlik xizmati, ichki ishlar organlari, boshqana hamda chegara qo'shinlarining asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Shunday bo'lsa-da, giyohvandlikka qarshi kurash nafaqat huquqni muhofaza qiluvchi organlarning, balki keng jamoatchilikning ham bevosita vazifasi bo'lib qolmog'i lozim. Bir so'z bilan aytganda, uyimizni, farzandlarimiz hamda yaqinlarimizni qo'shtirmoq ichidagi oq ajal balosidan o'zimiz asrashimiz shart. Ota-onani ko'pchiligi hozir pul bilan bo'lib qolgan. Bitta narsada ko'proq inson baribir o'zini ustida ko'proq ishlasa, bu narsalarni o'zi aqlan tushunmagunicha bu narsani chetdan menimcha ta'sir qilish qiyinroq bo'lsa kerak. Har bitta o'z insonni o'zi anglab tushunish kerak, chunki baribir kelajagi qo'lida-da u insonlarni. Tushunsa, bu narsani jazolash ham hojati qolmaydi. Har bir inson o'zi faqatgina o'zi kurasha oladi bu narsaga. Menimcha o'zi mustaqil bo'lgan madaniyatli insonlar, o'qimishli insonlar o'z aqli yetadi. Hayotiga realni qarash kerak-da, bunaqa narsalar hayotiga umuman kirgizish kerak emas. Chunki ularni oqibati baribir ham yaxshilik olib kelmaydi. Hozirgi yoshlar hayotga yengil qarayotdi-da, ota-onalarning azgina gaplariga ham arazlayotdi. Menimcha endi ota-onalar xatosi demayman men. Ota-onalar o'sha narsani singdirib berish kerakki, tarbiyaga qo'shib, ya'ni hayotda hamma ham shunaqa yashaydi. Hayot oson emas, lekin darv taslim bo'lish kerak emas, kurashish kerak deb o'rgatish kerak deb o'ylayman. O'sha sotayotgan narsalar qachondir o'zingizlarning hayotingizga ham kirib boradi. Ya'ni o'zini farzandlari yoki nabiralariga kirib boradi. O'zlari bilmaydi buni lekin. Bu Alloh taolaning o'z jazosini beradi. Agar qonuniy tarafdan deydigan bo'lsa, bilmadim. Endi qonun himoyachilari bilsa kerak buni. Hozirgi kunda giyohvandlik global muammolardan biridir. Asr vabosi deb baholanayotgan qo'shtirnoq ichidagi oq ajal qanchadan qancha insonlarning baxtiga zomin bo'layotgani, giyohvand moddalarni iste'mol qilishga odatlanish oqibatida nogiron, jismoniy va aqliy nuqsoni bor bolalar dunyoga kelayotgani haqida o'ylasak, yanada sergak tortamiz. Og'uning quliga aylanib qolayotgan zamondoshlarimizni to'g'ri yo'lga qaytarish barchamiz uchun foydalidir. Shunday ekan, oilalarimiz tinchligi, farzandlarimiz kelajagi ga rahna solayotgan jiddiy xavfga aylangan giyohvandlikka qarshi birgalikda kurashishimiz shart. Sotayotganlarning uyi kuysa, aptekachilar birinchi bo'lib, opke botqizyapti, birinchi bo'lib bolalar buzilib ketyapti. Shunga o'rganib o'lib ketyapti, nechta dozasini bilmay ichib tashlashyapti, killashyapti. Juda ham ko'p chetdan ham, o'zimizdan ham qattan bo'lsa ham kelyapti. Bularning jazosi qamash kerak, kuyib ketsin. Ota-onalar qayoqqa qarayapti, mana xodimlar, aptekachilarni ham tekshirish kerak. Qanaqa dori olib kelyapti, qayerdan kelyapti. Hamma mashinalarni men sizlardan iltimos qilaman, tekshirsin orqasini. Mana yolg'on gapiraman. Oltin sinib, yettinchi sinib bolalarni o'zim ham ko'raman. Hillab o'tiribdi, sepib o'tiribdi, ostanovkalarda. Buningga chora ko'ringlar, nima qilasizlar? Kattalar qayerga qarayapti? Qarayinglar deb maslahat beraman. Juda yosh bolalar o'tib ketyapti bu to'g'risida. Men maslahatim yaxshilab chora ko'ringlar kattalar. Tarbiyali soat o'tish kerak, kitob berish kerak, o'qish kerak vazifasi. Bu qayoqqa ketyapti, trenirovkaga ketyaptim. Hammasi ota-ona shug'ullanishi kerak. Sport bilan shug'ullansin, o'qisin. Qarash kerak, ota-ona qarash kerak, mas'ul bo'lish kerak deb o'ylayman. Ko'p ota-onalar jo'natib yuboradi, bolalar qayerda yurdi, nima bilan shug'ullanyapti, bilmayapti. Ota-onalardan iltimos qilaman, bolalariga qarasin deb bilaman. Mana shu mashinani orqasini qarasin, o'tib ketyapti. Iltimos qilaman kattalardan. Yosh bolalar buzilib ketyapti, 6 sinf bolalarini ham ko'ryapman. Mana mana shu ko'ramiz, yozib bilan nima qilyotgan, mamni nechta so'zini tashlab yuborganini ham ko'rdim. O'ziga keltirish olmadi aptekalarga olib chiqib. Qarasin, tualetga kiradimi, kelidimi, ukol qiladimi, o'zini tashlab yuboribdi yosh. Iltimos sizlardan qaranglar bunga.
Hayır kullarda asır vabası gelengen giyohvandlikka karşı kurashış cemiyatımızın har bir fuqarosi oldida turgan muhim ve dolzarb vazifadır. Giyohvandlik vositalarining katta miqdorda yetishtirilayotgani ve sayyoramiz bo'ylab shiddat bilan tarqalayotgani kelajagi uchun qayg'uradigan har bir millatni tashvishga solishi shubhasiz. Og'uning quliga aylanganlarni davolashdan ko'ra giyohvandlikka chalinishning oldini olgan ming marta afzal. Demak, yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini qaror toptirish ularni ichkilik bozlik va giyohvandlik illatlaridan boshqa turli halokatli tahdidlar, tuban qo'shtirnoq ichidagi ommaviy madaniyat xurujlaridan himoya qilish barchamizning insoniy burchimizdir. Har bir inson vatan bag'ridagi kichik bir vatan bo'lgan oilada kamol topadi. Oilada yaxshi muhitni yaratish uchun mahallaning ta'sirchan kuchga ega bo'lishi g'oyatda muhimdir.